Ko'pchilik borda, mana siz kechagi intervyuzda ham shuni ko'rdim. Mana qurilishda ishlaydigan, og'ir mehnat, ya'ni jismoniy mehnat bilan pul topadigan odamga kitob o'qigin desa, kitob menga nima beradi degan. Okajonim, bunga Qur'onda javob qaytib qo'ygan. Ularning qalblari qulflab qo'yilgandir, ko'zlari ko'r, quloqlari kardir. Ularga hech narsa ta'sir qilmaydi, hatto otib tashlasangiz ham. Sarvari olam olamdan o'tganlaridan keyin Abu Bakr kelib so'radilar. Bir sekretning ishlari bormi dedilar. Ha, sekretning ishlari bor edi dedilar. Nima desalar, bir muhtoj insonga yordam berib yurar ekanlar. Kirsalar, bir ko'r, qo'l oyog'i shol inson ekan. O'shanga qo'l oyoqlarini massaj qilyotsalar, u gapirayotganmish: "Ey, nimcha qo'llaring qattiq bo'lib ketdi, nimcha qiynalyapsan mani" debdilar. Keyin non berayotgan ekanlar, "Nimcha nonni oldin chaynab berarding-ku, nimcha og'zimga loqta-loqta tiqib qolsan" debdi. Keyin yetib qolibdi shu ko'r inson. Shunday sarvari olam degan narsa chiqib odam chiqibdi. Shunday gaplarni gapirayotgan ekan. Ularning gaplariga quloq solmagin, xo'pmi debdilar. Shunda Abu Bakr ko'zlariga yosh kelibdi. Sizga shuncha yildan beri yordam bergan odam shu edi-ku. Shu edi-ku sizga yordam bergan desalar. Shu odam nimaga degan ekan bilasizmi? Ey Alloh, ko'zlarimni ko'r qilding. Qo'l oyog'imni shol qilding. Qalblarimni ham ko'r qilgan ekansan-ku. Qalblarimni ochilganingga laqirgin. Umr bo'yi azob tortdim. Lekin qalblar ochilishi sababchi bo'ldi. Yaxshilik rizqi sabab qilinglar, qilaveringlar. Besabab qilinglar. Nima uchun sabab xohlaysizlar? Har kiminglar yaxshilik qila olmaysizlar. Nima uchun? Boya gapirdim. Endi shu qalblaringlar yumshash uchun do'stlar kitob o'qishinglar kerak. Yumshamaydi, o'qolmaysizlar. Otib tashlasa ham o'qolmaysizlar. Qalblaringlar yumshash uchun ilm kerak.